Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Sizlar bilan men usta Shohruxbek. Siz Andijon Tunikafon kanalini tomosha qilmoqdasiz. Biz jamoamiz bilan birgalikda xonadonlarga ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan tunikafon ishlarini qilib bermoqdamiz. Bizning navbatdagi xonadonimiz Farg'ona viloyati Quva tumani Oqqo'rg'on mahallasida o'z nihoyasiga yetdi. Bugun 13 may 2025-yil. Hozirgi kunda 1 kvadrat metr tunikafonning narxi barcha xarajati ichida tunikani расход iga hisoblaganda 140 ming so'mdan qilib berilmoqda. Biz ushbu xonadonimizni barcha xarajati ichida 15 million 400 ming so'mga bitkazib berdik. Bu xonadonimizni mana shu tashqari shapkasi, darvozaxona va ichkari shapkasini K shaklida tunikafon qilib berganmiz. Bu xonadonimizga jami bo'lib tunikani расход iga hisoblaganda 100 kvadratga yaqin tunika ishlatdik va tunikafondan tashqari 2025-yilda trendga aylangan kosmosimizdan bir dona o'rnatib berdik. Bu kosmosimiz alohida hisoblanadi. Agar siz qo'ymoqchi bo'lsangiz, 200 dollarga olib borib o'rnatib beramiz. Agar boshqa ustaga qo'ydirib olaman deyadigan bo'lsangiz ham, biz buni o'zimiz tayyorlab sotamiz. Unda bir donasi 160 dollardan bo'ladi. Agar sizga mana shunaqa kosmos kerak bo'lsa ham, bemalol ekrandagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'laning. Bizda birinchi qo'l, Xudo xohlasa, sizga mana shunaqa kosmosni aytgan razmeringizda tayyorlab beramiz. Tunikafon qilmoqchi bo'lsangiz ham, bemalol ekrandagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib biz bilan bog'lansangiz bo'ladi. Inshaalloh sizni xonadoningizni ham o'zingiz xohlagan fasonda biz jamoamiz bilan birgalikda borib tunikafon qilib beramiz. Bu xonadonimizning ichkari shapkasini 2 qavatli fasonda qilib berganmiz. Shunda karnizimiz как раз romgacha tushgan va mana bu ikkita romni o'rtasidagi ustunlarimizni ham коричневый цвет da o'rab berganmiz. Bu yerda 3 ta ustunimiz mavjud. Tunikafonimizning rangi oq rangga, мокрый rangda bo'ldi, qadrdonlar. Aytib o'tganim, ichkari shapkasi 2 qavatli fasonda bo'lgan. Darvozaxonasining atroflari pianino ko'rinishida, o'rtasi kosmos bo'lgan va tashqari shapkasi скромный holatda kobra fasonda qilib berilgan. Ma'lumotlarni qo'ldan kelgancha aytib o'tishga harakat qildim, hurmatli obunachilar. Albatta bizni Andijon Tunikafon kanalini yo'qotib qo'ymaslik uchun bizning kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Sababi biz kanalimizga deyarli har kuni mana shunaqa qilgan tunikafon ishlarimizni video roliklarini обзор tariqasida joylab boramiz va videolarimiz davomida tunikafonga oid kerakli bo'lgan ma'lumotlarni qo'ldan kelgancha berib o'tishga harakat qilamiz. Bilasizlar do'stlar, biz tunikani расход ini hisoblaymiz, joyda kvadratini emas. Biz aytgan kvadrat 100 kvadrat, bu mana shu xonadonimizni tunika расход i, joyini kvadrati emas. Bu xonadonimizni joyini kvadrati 60-65 kvadrat atrofida edi. Aynan mana shu fasonda qildirganligi uchun xonadon egasi 100 kvadrat u yoq bu yog'ida tunika расход bo'ldi do'stlar. Ya'ni joyda kvadrat 60 kvadrat, aynan mana shu fasonda 100 kvadrat u yoq bu yog'i tunika расход bo'ldi, hurmatli obunachilar. Xo'p do'stlar, videomiz qisqaroq bo'ldi. Mana sizlarga iloji boricha kerakli ma'lumotlarni berib o'tishga harakat qildim. Albatta videoga bitta like bosib, uyni qurilish qilayotgan tanishingizga videorolikni yuborib qo'ysangiz, albatta biz bundan juda ham xursand bo'lar edik. Sizlar bilan men usta Shohruxbek bo'ldim. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.